Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, do'stlarimiz, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Bugun mana, xudo xohlasa, Namangan, To'raqo'rg'on, Saroq qishlog'i, aka bu yer. Xudo xohlasa, Narzullo akamizni qo'ralariga kelganmiz, akalar. Juda ham chiroyli Qirg'iziston qo'zilari ham bor ekan, akalar. Bir chekkadan ko'rsatib o'tamiz. Yoqtirib qolganlarga aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum, aka, charchamayapsizmi? Charchamayapsizlarmi, aka? Aka, bu подписчик larimizga bir kelishtirib, yo'lda qilib, chiroyli narxda qilib bera olasizmi? Qilib beramiz, aka, xudo xohlasa, puli yengil. Bular Surxondaryoniki, Vohaniki. Surxondaryo, Vohaniki. Bular nechi bosh, aka? Bular, aka, hozir bu yerda 17 ta. 17 ta, 17 bosh, hammasi qo'chqormi bularni, Hammasi aka? Qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Xo'p, Surxondaryodan kelibdi, akalar. Hali qachon keldi, aka? Bular charchoq yozilmadimi hali? Yo'q, shu bugun keldi, soat 9da. Bugun 9 da kelgan, свежий. Aka, narxlarni qancha qilib beramiz endi buni? Hammasini bitta joyga olaman, yengil qilib bering desa. Aka, hammasini bitta joyga odamga mana shularni 34 dan qilib beramiz, aka, mana shularni. 34 dan. Ha, bitta ikkita tanlab olishga 35 dan tanlab olishaveradi. 3,5 dan 100 ming plyus minusi bo'ladi. Minus minusi bo'ladi. Yana kelishadigan joylari bordir endi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bu yog'i. Доставка lar qayergacha bo'lyapti? Доставка lar, aka, O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab доставка lari bor. Xudo xohlasa, tekin bo'ladimi, aka, доставка si? Samarqandgacha tekin, aka. Samarqandgacha tekin. U yog'i ozgina kelishiladi. Vodiy, Toshkent, Samarqandgacha tekin. U yoqlari kelishgan holda доставка qilib berilaveradi. Bitta joyga, akalar, 34 dan. Mana oylari qanaqa? Ular 4 oy plyusda. 4 oydan oshiqroq, akalar. Mana bemalol tanlab olsanglar ham, bitta olsanglar ham, xudo xohlasa, yutkazmaydigan, mana dumbalari ham chiroyli holatdagi qo'chqorlardan, akalar. И uzun uzunlari ham, mana ko'rib turganlardek. Endi videoda uncha ko'rinmayapti-yu, yana o'zinglar kelib ko'rsanglar ham bo'ladi, akalar. Navbatdagisi, do'stlar, mana sal kichikroqlar ha bular yo bir xilmi? Sog'liq, sog'liq. Bir xil, lekin sog'liq. Ha. Nechi bosh bular, aka? Aka, bu sog'liqlarimiz 12 bosh. 12 bosh. Kattalari, mana maydalari 8 bosh. Mo ko'klar sotilganmi bular? Ha, yo'q, sotilmagan, bular yosh. Ha, bularcha kichikroq. Ha. Narigilari oqlari kattaroq, ha? Ha. Bular kattaroq. Oylari qanaqa? Aka, kattalarni oyli 4 oy plyusda bular ham. 4 oy plyusda. Kichkinalarchi? Kichkinalar 3 oy. Kichkinalar 3 oy. Sog'liqqa qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, akalar, hozirgi vaqtda sog'liq trend bo'lyapti ekan. Juda ko'pchilik qiziqib, o'zimiz ham olamiz deb qiziqib yuribmiz, lekin sog'liq narxlari ham balandroq bo'lib turibdi. Bular narxi qancha qilib beramiz? Aka, sog'liqlarni bir joyga olgan odamga shu 12 tasini 3 million 300 mingdan qilib beramiz. 12 tasini bir joyga olsa 3 million 300 mingdan. Kamlari bo'ladi yana. Ozmas kelishtirib Kelishadigan joylari bor Samarqandgacha. Bu 8 tasini 2 million 800 mingdan beramiz. Ha, Ko'k краска si. kichkinalar, akalar, mana. Ha. Qanchadan dedingiz? 2 million 800 mingdan. 2 million 800 mingdan. Shular, aka, bir joyga olganga 26 dan to'g'ri kelmaydimi, aka? Bir joyga odamga 27 dan qilib beraman, aka. 26 dan degan, aka, bitta joyga, xudo xohlasa, obunachilarimiz boqib yuborishsin. Kuzga qo'shsa bo'laveradi bulardan? Ha, qo'chqor. Ha, qo'chqor ham aralash. Bir xil aytaveradimi 8 ta, hammasi? 8 tani ichida 4 ta sog'liq, 4 ta qo'chqori bor. Mana uni turg'onlar, mana shu kichkinalarni. Pullari bir xil. Puli bir xil. Puli bir xil, akalar, 27 dan deyilyapti. Endi bizniki xom savdo, sizlar xudo xohlasa akamizga naqd pul bilan kelsanglar, yana ham yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Samarqandgacha, akalar, bemalol orqanglardan qo'yib boraveradi. Kelib ko'raman desanglar ham. Agar mabodo Telegramdan aloqaga chiqishsa ham, shu 8 olsini alohida qilib, video Video qilib, qilib bo'ylarini ham tashlab o'lchab tashlab bersangiz bo'laveradi. Заказ beradi, qolganini shopirdan beraveradi. Beraveradi, ha. Muammosi yo'q. Yaxshi. Muammosi yo'q. Gap yo'q, akalar. Sog'liqlari hammasi joyidami, aka? Yeb ichari qanaqa? Yeb ichari zo'r. Garantiyasi-chi? Garantiyasi bir hafta, aka. Bir hafta, akalar, uylarga borgandan keyin yeb ichariga garantiyalari bor ekan. Aloqaga chiqaramiz, ekranda nomerlar qoldirib qo'yamiz. Bular Qirg'iziston dedingizmi, aka? Bular Qirg'iziston. Qirg'iziston qo'ylari. Bunday kirib turib u yoq bu yoq qilib yuborsa bo'ladimi buni? Bitta ko'raylikchi. Bular, aka, qo'chqormi yo sog'lig'mi mana? Qo'chqorlar aralash ekan a? Bu kichkinalari. Ichida bitta sog'lig'i bor. Ha, kichkinalari ichida. Ha, bu 13 dona bitta partiyani ichida bitta sog'lig'i bor. Aha, qolgan hammasi qo'chqor. Qolgani qo'chqor. Yaxshi. Bu Qirg'izdan tushgan Bular qo'ylarmi? qirg'izniki, aka. Qirg'izistondan tushgan qo'ylar ekan. Hozir tushyaptimi, aka, hozirgi vaqtda? Aka, mana 3 ta sog'lig'i Oldinroq bor. kelib qolganlaridan ekan, akalar, mana xudo xohlasa Qirg'iziston qo'ylariga qiziqayotganlar bo'lsa, bitta sog'liq, qolgan hammasi qo'chqor. Necha oylik bular? Bular 4 oy plyusda, aka. 4 oydan oshiq. Jullari olinmagan ekan a bularni. Saralari ham bor ekan mana. Baqaman deganlar bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, bo'ylarini o'lchab ko'rmadingizmi buni? Bo'ylari 65 plyusda, aka. 65 atrofida, akalar, bo'ylari ham. Bitta joyga olganga necha pul beramiz? Aka, bularda. 36 chiqaryapti turdik. Sizni obunachilarimiz Ashbolani nomidan telefon qildim desa, Arzon bozor obunachilari uchun. Arzon bozor obunachilari uchun bir joyga bo'lsa 35 dan beraveramiz aka. 35 dan. O'yinimga. Buni qo'rqmasdan 33 dan ham deb beravering aka, shitir bo'lsa. Yo'q, buni zoti bor aka. Ha. Bu zoti bor-da bularni. Zotga baqaman deganlar bo'lsa, deganlarga 35 dan bir joyga ketaveradi. Yana o'tadigan joylari bordir endi, bir kelishtirib yo'lda qilib tanlab olaman desachi. Sizdan telefon qilsa, tanlab olsa ham 35 dan olishaveradi aka. Tanlab olsa ham 35 dan ketaveradi aka. Sizni nomingizdan telefon Go'zallarni ham bemalol tanlab olaverasizlar. Bu turishini qaranglar, buni beg'uborligini. Shu chiroylilarni ham uzunligiga ham akalar bitta baho berib qo'yasizlar. 4 oy atrofida desangiz bo'ladi. 4 oy. Yaxshi. Samarqandgacha dastavkasi ketaveradi doimgidek. Bu kattalarimi? Xo'p, endi kattaroqlariga qiziqqanlar bo'lsa akalar. Bular necha oy aka? Aka, bular 6 oy plyusda. 6 oydan oshiq. To'rtta mana o'zi. Aha, Qirg'iziston ha bular? Bular Qirg'iziston bular. Qirg'izistondan tushgan qo'ylar akalar. Olib borib qo'shqor qo'shaman degan odamga bir oy 2 oyda qo'chqorni qo'shib qo'ysa bo'laveradi bularga. Solig'i nechta dedingiz? Sog'liq 4 dona. 4 dona. O'zi jami nechta? Jami nechta? 17 bosh. 17 bosh akalar. 4 ta solig'i bo'lsa 13 ta qo'chqor, 4 ta solig'i bo'lyapti. 6 oy atrofida. Bo'ylari qanaqa buni bo'ylari? Bo'ylari 75. 75 atrofida. Ham bor ekan, o kattalari ham bor ekan ichida. Oralarida akalar. Dumbalaridan to'kilishni Mana boshlab. mashlar sog'liq aka mashlar. Mana shuni yoqqa tutib oling-da. Mana akalar, bu go'zalligini qaranglar, qandaydir bu qo'ylar boshqacha turibdi. Qo'chqorlarni ham ajratib saralab baqaman desanglar ham akalar, zotga bemalol baqsanglar bo'ladi. Ular narxlarini qancha aytdi aka? Aka, bularni oldi qochisi yo'q, 4 dan deyap turdik. Meni sizni obunachilarimizga bir joyga 38 dan ketaveradi. 38 dan bir joyga olaman desa Samarqandgacha yetkazib olib borib ham berilaveradi. Olib borib beriladi. Dastavka. Ichi yo'llari ham bordirmi? 36 dan to'g'ri kelmaydimi hammasiga bitta? Yo, 36 dan aka, bu haliginiki Qirg'izistonniki o'tkazib olish oson bo'lmayapti. Bu vohaniki bo'lganda boshqa masala. Kelishtirsak bo'laveradi. Lekin Qirg'izistoncha narxlar balandroq bo'lib qolyaptimi shunda? Aka, bir joyga olsa 38 dan beraman hammasini. Xo'p bo'ladi. Akalar, endi bizniki xom savdo. Biz sizlar telefon qilib naqd pulinglar bilan kelsanglar, xudo xolasa mana saralab terib olsanglar ham chiroyli narxlarda qilib beradi akamiz. Xudo xolasa arzon bozor kanali obunachilari uchun xudo xolasa yengilroq qilib beradi. Akalar, biz yangi boshlayapmiz, xudo xolasa bu sohada. Albatta like va podpiska esdan chiqib qolmasin. Like va podpiska bosib qo'ysanglar akalar, keyingi videoroliklar, yangi videoroliklar xudo xolasa sizlarga birinchilardan bo'lib turadi. Ekranda nomerlarni qoldiramiz, aka nomerlarini xudo xolasa bemalol kelib tagi bor hali, serob. Bu vitrina xolos ekanda undan. Bu yerda akalar bo'lsa 30-40 ta vitrina bor xolos. Mini qo'ra. Aha, nechta bo'lsa akalar xudo xolasa yetkazib beriladi.